بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته biroz vaqtimiz borligida jonli muloqot qilaylik dedik. Bugungi ish kunimiz biroz vaqtda tugadi. Shuning uchun suhbat qilaylik. Ba'zi munosabatlarim bor. Ba'zi bo'layotgan hodisa, voqealarga munosabatlarimiz bor. Ulardan biri Ramazonning qadr kechasi to'g'risidagi gaplarga ba'zi joylarda qadr kechasi faqat bir kunga belgilanganligi to'g'risida tushunchalar bor ekan ba'zi odamlarda. Ya'ni ulamolarning yana bir mulohazalari bor. Qadr kechasi har yili bir kechada bo'lmaydi degan ulamolar ham bor. Qadr kechasi bu yil masalan deylik 27-chi kecha bo'lsa, kelasi yilga 25-chi kecha bo'lishi mumkin. Qadr kechasining ko'chib yurishi to'g'risida ham ulamolarning alohida ijtihodlari bor. Undan tashqari islom dini nuqtai nazaridan sof ilmiy haqiqatlarni qayerqa? Yo'q. Shotib turaman. Islom dinining ilmiy haqiqatlari 1400 yillik fundamentga ega. Ya'ni 1400 yildan beri fundament qurilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga oyat vahiy nozil bo'lishidan boshlab 23 yil mobaynida o'zgarmas, kuchli, quvvatli bir fundamentni qurganlar va o'sha fundamentga asos sifatida Qur'on oyatlari, hadis shariflar suyanadigan manba hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam oyatlarni sahobalarga yetkazdilar va o'sha oyatlardagi mubham bo'lgan, odamlar o'zi tushuna olmaydigan vaziyatlarni sharhlab berdilar. Shu ma'noda men ba'zi mulohazalarni aytayin. Bu Dilnur degan bola bitta radikal odamning gapini qo'yib mana shu mazhabdan shuni tagi hadislardan hadislarga amal qilish oqibatidan shu ahvolga kelgan degan ijtimoiy ong shakllantirishga urinyapti. Va bu bolaga tushunmadim. Bu bolaning boshida bir xil ishkol bor, ya'ni tushunmovchilik bor. Saviyasi bolacha, ya'ni detski panyatka deydi ruslar. Bizda nima deymiz uni? Tushuncha yo'q. Tushunchaning bu ahvoliga tushishligiga sabab ba'zi sabablar bor. Psixologik travmalar bo'ladi. Bularni psixologiyada o'rgatadi. Psixologik travma bu hayotdan olishi mumkin ba'zi odamlar. Ba'zi odamlarda hasad bunga undashi mumkin. O'zini kimligini, qanaqa aqida, qanaqa tushunchada ekanligini biz bilmaymiz, lekin hozirgi kunda besunnatlarga qo'shilib olib, islomni qoralayotgan dahriy tuzumning dahriy ya'ni dahriy sistemalarning ichida yuribdi. O'shalarni maynavoz, masxaravozi bo'lib yuribdi. Xo'p, bittasi yozibdi. Abu Muvahhidmi degan bola nima deb yozgan? Aytganki, Nurbek Alimovni qoni halol fatvo beraman, o'ldirgan odamga qiyomat kuni javob beraman deb yozib qo'ygan. Bu gapni yozayotgan odam bu gapni o'zidan islom shariatini tushunmasligini ifoda qilgan. O'zi profil troll. Profillarni trollning xizmatlarini alohida gapirsak ancha mavzu. Trollning xizmatlari. Ya'ni asl yuzini ko'rsatmasdan, kimligini bildirmasdan trollning uyushtirishadi. Buni nima degani? Nom ostida hech kimligini bilmaysiz. Musulmon profilini ko'rsatadi va musulmonlar mana shunday degan ongni shakllantirish uchun xohlagan narsani yozadi. Demak, o'sha profilni qo'yib olib, shu gapni yozayotgan odamning kimligi noma'lum, gapi bir tinga qimmat.
o'zi kimligi noma'lum, qiyomat kuni javob beraman deyapti. Qanday qilib u kimligi noma'lum odam qiyomat kuni javob beradi? Endi bu Dilnur qaysi tushuncha bilan, qanday bir madaniy saviya bilan o'sha troll profilda yozilgan narsani qo'yib, mana hadislar, mazhablarning ahvoli o'shandan olib gapiryapti deya ularni ayblaydi. Qanday qilib? Demak, bu men yecholmadim buni boshidagi ishkolni. Ya'ni o'ta tupoylik, ya'ni o'ta o'tmas tushunchadagi odam. Undan tashqari oyati karimaning o'zidangina ham mana endi bu gapni gapirib nima demoqchi? Hadislar, mazhablar hammasi bir tiyin kerak emas, oyatga ergash kerak. Asl islom oyat demoqchi o'zi. Shu gaplarni boshqa joyda gapirib yuribdi. Lekin islomni to'g'ri tushunmagan, ilmga to'g'ri yondashmagan har qanday inson oyati karimaning aynan o'zi bilan ham adashishi mumkin. Oyatni misol qilib adashadi. Radikallarning ilk dunyoga kelishi, islom tarixida radikal tushunchalar bilan musulmonlarning boshiga balo yog'dirgan toifaning ilk dalili Qur'ondan bo'lgan. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning tahkim voqiyasiga qarshi chiqishgan va inil hukmu illa lillah deyishgan. Allohdan boshqaning hukmi hukm emas deyishgan. Va shu hukm Ali'nin, Muaviye'nin, Amr ibn As'nin tahkim hadisesindeki iştirakçilerinin hükümleri hükümmez bizge deyişken. Ayetke ergeşemiz deyişken. Davaları da Kur'an'da delil kılışken. Kur'an ayetlerini delil kılıp şu ayetke göre Ali kafir buldu deyişken ve radikallik kılışken Hazreti Ali'ni şehit kılışken. Hop, şu Abu Muvahhid namı bilen Nurbek Alimov profildagi soxtakorni o'ldirishlikka da'vat qilayotgan, bo'ynimga olaman deyotgan gapining umuman hadisga ham asosli suyanchig'i yo'q, ilmiy asosdagi hadisga. Va mazhablarning ham ilmiy ijtihodlariga suyangan joyi yo'q. Va Qur'oni Karimning oyatlariga ham suyangan joyi yo'q. To'g'ri ma'nodagi, ilm ma'nosidagi. Lekin hadislarga suyanib shunaqa deyapti, oyatga suyanganda unday deya olmasa-da desa yolg'on gapiryapti. Buzuq tushunchadagan odam oyatdan ham buzgan gapni chiqaraveradi. Qur'oni Karimda 5-6 ta joyda faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum bor. Qayerda mushriklarni topsanglar o'ldiringlar degan oyat bor. Mana shu oyatni Yevropada dalil qilishib islom terror dini deyshadi. Dahriylar aytadi. Qur'oni Karimdagi bitta oyatni o'zini kesib olib turib shu oyat bilan islom terror dini deyishlik xuddi shu dahriylarning uslubi. Ilm bo'lsa nima deydi? Ilm aytadiki, oyati karimadagi bu oyat faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, Tavba surasida ham keladi. Mushriklar bilan bo'lgan shartnomalar tugagandan keyin Makka hududidan ularni chiqarib yuborishlik uchun aytilgan oyatlardan biri. Bu oyatning yuqorisida urush haqida oyatlar bor. Urush bo'lib turibdi, mushriklar bilan jang bo'lyapti, musulmonlar qurol ko'targan, kofirlar qurol ko'targan o'zaro jang maydoni bo'lib turibdi. Oyat nima deyish kerak? Rahim qilinglar, e'tiqod erkinligi, xohlagan diniga amal qilsin deyish kerakmi jang maydonida? Kofirlar o'ldirgani kelyapti musulmonlarni. Musulmonlarni kelib o'ldirgani kelsa, biz bag'ri keng odamlarimiz bemalol kelinglar deydimi? Yo'q. Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum deydi. Bu oyat jang maydonidagi jang strategiyasiga aytilgan. Xo'p, shu oyatni buzib talqin qilsa, radikallar talqin qildi. Falonchini mushrik, pistonchini kofir deb, qoni halol deb o'ldirishdi, o'ldirib yurishibdi. Hozir ham shuni qasd qilganlari bor. Oyatda ham adashishi mumkin, ilmga amal qilmasa. Lekin oyatning ma'nosini ulamolar, sababi nuzul ulamolari, tafsir ulamolari, hadis ulamolari, mantiq, balog'at ulamolari ma'nosini aytib berishadi. Bu oyat urushga tegishli oyat. Yoki Ka'baning, Makkaning haramiga tegishli oyat. Haramda hozir ham mushrik kiritilmaydi. Haramga borasiz, kofirga yo'l yo'q degan strelka bor. Shu strelkadan u yoqqa kofir kiritilmaydi. Nima uchun Saudiyaning poytaxti Riyozda joylashgan? Chunki Riyoz hududdan tashqarida. Makkaga, Ka'baga qilib bo'lmaydi. Nimaga? Diplomatlar borish kerak. Kofir diplomatlarni Makkaga kiritib bo'lmaydi. Oyat hozir ham amal qiladi. Mushrik kiritilmaydi. Kofir kirgizilmaydi.
Mana oyatdan ham buzib ko'rsatish mumkin. Hadis oyatni biz to'g'risini aytdik. Oyatning ma'nosi shu. Demak, oyatdan ola olmaydi, chunki oyatni ulamolar ma'nosini to'g'ri tushuntirib beryapti. Hadisdan ham ola olmaydi bu gapni. O'sha Abu Muvahhid nomi bilan bu Nurbek Hayitovani o'ldirishga fatvo berayotgan radikal islomdan olmayapti uni. O'zining shaxsiy siyosiy tushunchasidan olyapti. Islomda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan sahih hadis bor. Fatima radhiyallohu anhoga qarab aytganlarki, "Ey Fatima" deganlar, "Sen o'zing uchun o'zing harakat qil" deganlar. Qiyomat maydonida seni men bila qutqara olmayman deganlar. Meni ham senga nisbatan qo'lim yetmaydi deganlar. Bu o'sha yerda ilova bor, shafoat mavzusidan boshqa mavzu. Ya'ni shafoatga loyiq odamlarni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shafoat qiladilar. Shafoat mavzusini bitta bahs qilaman inshaalloh. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dik zot hadisi sharifda Fatima o'zlarining qizlariga "Ey jigar go'sham, seni qutqara olmayman, o'zingni o'zing qutqar" deganlar. Qanday qilib hadisdan bu hadisni tashlab o'tib ketadi? Abu Muvahhid "Men javob beraman" deyapti qiyomat kunida. Qanday qilib javob beradi? Rasululloh javob bera olmayman deyaptilar. Qanday qilib javob beradi? Demak, hadisga ham amal qilmayapti u. Abu Muvahhid nomi bilan ishlayotgan troll hadisga ham amal qilmayapti. Oyat karimada Alloh taolo "Va la taziru waziratu wizra ukhra" degan. Bir kishining gunohi boshqa bir kishining gunohi zimmasiga yuklatilmaydi. Har kim o'zining gunohini ko'tarib boradi. Islomning ilmiy haqiqatlaridan uzoq odamning tushunchasiga islom nomini berib, mana islomning ahvoli deyish dahriylarning uslubi edi. O'sha uslubning bir burdasini olib, ko'chalarda tarqatib, yetimchilik qilib, tilamchilik qilib yurgan bu dinlarga o'xshaganlarning gapiga javob berib qo'yishimiz kerak, munosabat bildirishimiz kerak. Oq va qora degan sahifa bor edi. Meni o'shatga tek qilishaverdi, chaqirishaverdi, qo'shib qo'yishaverdi. Ularni ilmiy saviyaga layoqatli odamlar emasligini bilganman men. Bular bilan necha yildan beri tortishib, bahslashib, ularni o'zlarining sahifalarida o'zlarini shokizm janri bilan fosh qilganman, qilganmiz biz atrofimizda juda ko'p ahli ilmlar bilan birga biz ularni talabasi bo'lib ularni fosh qilganmiz. Bular yana bir sahifa ochibdi. Bilmayman, o'sha sahifaga Abu Muslim ham moderatormi, admin bo'lganmi bilmayman. Bu bolani men qilgan faoliyatlarini oxirgi paytlarda tushunmayapman. Chaqirishaverdi, chaqirishaverdi. Oxiri kirib o'ta madaniy, o'ta ilmiy bahsga yaroqli shaklda savol berdim. Bitta oyatni qo'yib, bu oyatning ma'nosini aytib beringlar oyatni. Ey sunnatni inkor qiluvchi besunnatlar, oyatning ma'nosini oyatni o'zidan aytib beringlar, hadisni aralashtirmanglar. Zayd haqlaridagi oyat, falamma qobo zaydin oyati bor tabanni masalasida. O'shanda Zayd kim? Falon kim? Bu oyatdan nima ko'zlanyapti? Rasululloh nimani berkitganlar? Bir qancha savollar chiqadi bitta oyatda. O'sha savollarni qani Kamoliddin yo'ldosh, javobini aytib ber chiqani. Dedim, boshlandi. Captiva meni boshimdan o'tgan bir oylik menga qilingan xiyonatning informatsiyasini qandaydir buzuqlardan, ya'ni fohisha tabiat odamlaridan u gaplarni ovolishib, o'sha gaplar bilan meni savolimni sabotaj qilishga urinishdi. Haqorat qilishdi, xohlagan og'ziga kelgan gapni gapirishdi. Dilnur kirib olib taxminan 8-6 ga yaqin tuhmat gaplarini yozdi. Menmish Hazrat Shayxni oldiga quloq sifatida qo'yilganimishman. Men Hazratni oldiga quloq sifatida qo'yilganimishman. Hazratdan nimani o'rganadi? Nimani oladi? Nima Hazrat notanishman, notanish odam bo'lib borsam, men qanaqa qilib Hazratni oldida quloq bo'laman? Hazratni oldiga bir quloqni qo'yadigan bo'lsa, eng yaqin odamini qo'yadi. Hazrat ishonadigan, gapiradigan, gapira oladigan odamni qo'yadi. Qora suvda kimgadir kimmidir tekshirish uchun men yuborganimishman. Yana bittasi xullas ko'p mavzular xullas. Hammasiga aytdim men, sen bunaqa uslubda tuhmat qilaman, ketaveraman, tuhmat qilaman, ketaveraman desang, unda boshqa odam ham senga shunaqa gapni gapiradi, ketaveradi. Seni ham misol uchun havorang desam bo'ladimi?
Yo, ben seni havarayın deyişim için ispatlaşım gerek. Doğru mu? Dalil keltirişim gerek. Mende dalil yok, seni havarayın demeyim ben. Lekin, yok, mende hem dalil yok. Haklagen yapma, yapıra uğraman deseyim. Benim haklagen yapma, yapırışım gibi doğru geledi. Dalil keltir dedim. Yok, dalil yok. Hazretta aldı da kulağı bulup durganım şu an. Karaka kulağı bulamam ben. Kimge kulağılık kılamam? Uzun uşu peytte de ruhattaki adam bugün bu sen. Nima uchun bunday qilishdi? Savolga javob bermaslik uchun. Savolni sabotaj qilishlik uchun. O'zlari chaqirishdi, o'zlari o'sha joyga kirishimga ko'p dalda qilishdi. Men kirdim, bo'pti, ilmiy suhbat qilaman deb. Haqorat, haqorat, haqorat. Keyin Alba degan admin bor. Bu Moskvada qayerdadir yashaydigan dahriy, yuqsiz bir sassiq bor. O'sha sassiq kulib o'tirdi, o'shalarga like bosib. Men aytdim ki, ogohlantirdim. Sahifaga nimaga chaqirdinglar bu bir? Nima uchun haqorat qilsa, haqoratga ogohlantirmayapsizlar? Nima uchun bu haqorat qilayotgan odamlarni bloklamayapsizlar? Yo, bloklaysizlar, yo men chiqib ketaman dedim. O'zim shart qo'ydim. Yo, bo'pti, endi ogohlantiramiz deyishdi. Ogohlantirganlaridan keyin suhbat o'z maromiga tushdi. Men savol qo'ydim. Inna anzalnahu fi laylatil qadrdagi anzalnahu dagi hu zamir. U Qadr kechasidagi u nozil bo'lgan narsa nima? Oyatni o'zidan top bering dedik, yo'q, javob yo'q, top berisha olmaydi. O'ta madaniy suratda suhbat qilyotdik. Bugun bloklab qo'yishibdi. Hozir bloklashdi. Hozir bir ikkita savollarni berib, hech chegaradan chiqmagandim, bir kirganlar bo'lsa ko'rsin, o'chirib yormagan bo'lsa turibdi hamma yozuvlarim. Bloklashibdi. Xullas, sahifalar boshingizda qolsin. Men juda muhtoj emasman sahifalarga kirib o'tda vaqtimni o'tkazishlikka. Faqat ilmiy asosda suhbat bo'lsa deb kirgan edim. Chidamasanglar, yaramasanglar, bahsga toqatinglar bo'lmasa, madaniy suhbatga tutqanog'inglar bo'lsa chaqirmanglar. Islom dinining haq ekanligi, islom dini Qur'on, sunnat asosiga qurilganligi va bundan mafhum, sahih tushuncha bilan chiqqan din ekanligini doim biz himoyasiga, shuning qo'llab-quvvatlovligiga faoliyat qilamiz. Qattagi safsatavoz ikkita oyatni to'g'ri o'qiy olmaydigan odamlarning xiyonatiga ergashmaymiz. Kamoliddin yo'ldosh bir savol qo'ydi. Nima dedi? Xutba Hajjatul Vado eng mutawotir hadis deydi. Bu eng mutawotir degan gap yo'q o'zi. Hech qachon eng mutawotir degan jumla tuzilmaydi. Hadis ilmini bilgan odam eng mutawotir demaydi. Bu Kamoliddin yo'ldosh ko'chirmachi. Eng mutawotir degan gapni bu turklardan olgan. Eng mutawotir degan gap bo'lmaydi, unaqa gap yo'q. Mutawotirni o'zining ta'rifi bor. Roviylar 10 tadan kam bo'lmaslik kerak. Bo'ldi, mutawotir bo'ladi. 1000 ta bo'lsa ham o'sha mutawotir, 10 ta bo'lsa ham mutawotir. Eng mutawotir degan jumla bo'lmaydi. Nima emish? O'sha Hajjatul Vado hadisida payg'ambar alayhissalom o'zimdan keyin kitob qoldirdim, o'zimdan keyin aytratimni qoldirdim, o'zimdan keyin kitob qoldirdim degan kitob va sunnat demagan. Umuman yo'q, sihoh sittada, 6 ta sihohda deyapti. Ha Muvattoda turibdi Imom Molik Muvattoda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis turibdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam taraktu fikum amrayn lan tadillu İza akhastumuha lan tadillu abada yoki shunga o'xshagan shu turuqlarda bir qancha hadislarni aytganlar. Ya'ni u nima deganda Kitobulloh va sunnatu rasulihi Ibn Abbosdan Kitobulloh va sunnatu nabiyihi kelgan. Ibn Abbosdan qilingan rivoyat Hokimning mustadraklarida kelgan. Hokimning mustadrak degan kitoblari Buxoriy va Muslimning shayxlari, ya'ni Buxoriy va Muslimning roviylaridan to'plangan va Buxoriy va Muslimlar o'zlarining sahih to'plamlarida keltirmagan hadislarga mustadrak deyiladi. Sahih hadislarda kelgan. Kitob va sunnat deb aytgan hadis bor, sahih hadis bor. Kamoliddin yo'ldosh nima dedi? Bunaqa hadis yo'q, deyapti. Tuhmat. Javob ber tuhmatinga desak, yo'q, yana aylantiryapti. Va shu joyda yana bir narsani yaxshi bilish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bir ma'noda, bir mavzuda
hadislar rivoyat qilingan bo'lsa, o'sha hadislarning bittasini olib xulosa qilinmaydi. Xuddi oyatda ham shunday. Bir dona oyatni o'zini olib xulosa qilsa, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum deydi. Radikallar bu ishni qiladi. Va mushriklarni o'ldirish kerak ekan deb qo'liga qurol oladi. Bu besunnatlarni radikallar bilan ayni jepada, ayni xaltada ekanligini isbotlaymiz mana shu usullari bilan. Besunnatlar ham shu bitta hadisni olib, ikkita hadisni olib mana bir-biriga zid deyapti. Qani zidligi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan meros qolgan narsa Kitobulloh va Sunnatu Rasulih va Itrati deganlari ham bor. Mandan qolgan Ahli Bayt deganlari bor. Itratidan murod Ahli Bayt, Itratidan murod sahobalardan qolgan ummatning ulamolar ma'nosi ham ifodasi bor. Va bu Rasulullohdan ummat uchun, millat uchun nima qoldi degan savolga bu 3ta hadis bilan javob berish to'g'ri emas. Bu 3ta hadis kiradi. Allohning rasulidan qolgan meros Kitobulloh, Allohning rasulidan qolgan Sunnatu Rasulillah, Allohning rasulidan meros bo'lib qolgan narsalar bir qancha ummat meros qoldirdilar. Adashmaydigan ummat, ahli sunna val jamoa sifatida qiyomatga qadar adashmaydigan fikr ma'nosida, tushuncha ma'nosida, g'oya ideologiya ma'nosida hech qachon mag'lub bo'lmaydigan ummatni qoldirdilar. La tazalu ta'ifatun zohirina alal haq min ummati zohirina alal haq la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrulloh. Bir qancha turuqlar bor shu hadisda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mening ummatimdan bir toifa to qiyomat kelgunga qadar adashmasdan zohir holda, g'olib holda yetib boradi deganlar. Ummat Rasulullohning ahli sunna val jamoa ummatiga ishora shu. Qiyomatga qadar adashmasdan zohirina degani g'olibina, ya'ni g'olib holda yetib boradi. Ularga xilof qiladigan bu besunnatlar, xavorijlar, turli toifalar, radikallar, dahriylarning muxolifati zarar bermaydi, hatto ya'tiya amrulloh. Allohning amri qiyomat kelgunga qadar bu ummat ichida shu g'alaba davom etadi deganlar. Demak, Rasulullohdan bu hadisga ko'ra ummat ham qolyapti. Bitta ummat, bir jamoat qolyapti. Ahli sunna val jamoa ulamolari va qiyomatgacha bunga erishadigan fuzalolar qolyapti. Rasulullohdan sahobalar meros qoldi, ummatga ilm yetkazadigan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan madaniyat meros qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadora, sivilizatsiya meros qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan tamaddun meros qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan axloq madrasalari meros qoldi. Tasavvuf madrasalari meros qoldi. Qancha sanashimiz mumkin? Nima uchun faqat Qur'on qoldi, sunnat qoldi degan 3ta hadis bilan kifoyalanishimiz kerak? Nima uchun? Nima uchun bunday narsalarda biz kengroq fikrlashlikka haqqimiz bor bizni. Siz mabodo tushunmayotgan bo'lsangiz, u sizning muammoingiz. Dedim, shu gaplarni yozsam bloklab qo'yishibdi hozir. Battar bo'linglar. Sahifalar boshingizda qolsin. Xullas, munosabat shu. Va undan tashqari yana ba'zi munosabatlar bor. Dahriylar bilan besunnatlar bular tug'ishgan hamjinslar. Bir-birlari bilan o'ta yaqin odamlar. Besunnatlar hech qachon dahriylarga qarshi yurishmaydi. Besunnatlar, e'tibor bering, hech bittasi dahriylarga qarshi muxolif qilgani yo'q. Doim dahriylarning yonida, dahriylar bilan salomaligi yaxshi, musulmonlarga qarshi, musulmonlarni tanqidi bilan shug'ullanib yurishibdi. Shuning uchun o'sha munosabat bilan suhbat qilay dedim. Bizda yomg'ir yog'yapti. Havo ajoyib berk. Biroz yomg'ir kamayib, ko'payib turibdi hozir. Savol javoblarimiz bo'lsunga ham o'tamiz. Xo'p.
Andijondamiz, Andijonning Baliqchi tumanidamiz. Xo'p, savollar bo'lsa. Bahodir To'xta Hodjayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Bugun Buxoroda o'zbek missionerlariga, Yegova shohidlariga duch keldim. Ular haqida ham odamlarga ogohlantirish uchun tushuncha bersangiz debdilar. Missionerlik harakatlari siyosiy harakatlar. Missionerlik harakatlarining orqasidagi moliyaviy dastak siyosatchilar tomonidan amalga oshiriladi. Siyosatchilar cherkovga pul beradi, cherkov Yegova shohidlarini bir sektalarini shakllantiradi. Ular orqali davlatlarga ideologik buzg'unchi toifalar sifatida kirib kelishadi. Avvalo mehr muhabbat deyishadi, pul berishadi, til o'rgatish bahonasida, tabobat tibbiyot bahonasida kirib kelishadi va ularni moliyalashtiradigan cherkov bo'lganligi uchun diniy tus oladi ular. Diniy tus. Va pul bo'lganligi uchun pul bilan ehtiyoj muhtojlik dan foydalanishadi. Muhtoj qatlamga pul bilan aldab ularni diniy aqidalariga tajovuz qilishadi. Nima manfaat bor desa, buni orqasida katta manfaatlar bor. Bu biznes. Yegova shohidlari kabi sektantlarni mamlakatlarga kirgizishdan ko'zlangan maqsad orqada siyosat yotadi. Katta pul yotadi. Qanaqa pul topadi desa, faraz qiling, bir mahallaga keladi, hammasiga bittadan velosiped beradi, pul beradi, oyiga hammasi xristian bo'ldi. Hammasi bo'lmasa ham bir mahallada deng 50%ini xristian qildi. Nima bo'ladi? Mahallada kelishmovchilik yuzaga chiqadi. Qo'ni-qo'shni bir-bir bilan urushadi. Qiz oldi berdisi bor, urf-odatlar bor, hamma narsa tak tomirdan boshlab parokandalikka yuz tuta boshlaydi. Jamiyat ichida, jamiyatni ora ichidagi xotirjamlik yo'qoladi. Urush, janjal, to'polon qabristonga kirgizmayman, o'zing qabr topib ol, bunga o'xshagan janjallarning oqibatida siyosiy tus berishi boshlanadi. Mana deydi, O'zbekistonning palon mahallasida diniy erkinlikka to'sqinliklar bo'lyapti deydi. Bunga mana bu jigari kasal, mir quruqqa o'xshagan, ozodlik BBCga o'xshaganlar, ularni men musulmon toifasi sifatida misol keltiryapman. Aslida islomdan boshqa bo'lgan shu shunga o'xshagan tushunchalar bilan tanqid kampaniyalarini olib borishadi qo'shtirno ichida. Diniy erkinliklarga to'sqinliklar bo'lyapti deydi. Va bunga kelib o'zi ozchilik pul bilan dinini o'zgartirgan odamlarni qo'llab-quvvatlab, ularga pul berib yana orqasidan puflashadi. Ular yana kuchayadimi? O'rtada urush janjal, unisi bunisini urgan, so'kkan, tosh otgan, o'ldirib qo'yganlari bo'ladi, uyini yoqib yuborganlari bo'ladi. Natijada nima bo'ladi? Natija shu darajaga keladiki, oxiri Birlashgan Millatlar Tashkiloti xavfsizlik kuchlarini, tinchlikparvar askarlarini dinni himoyasi uchun qo'shtirno ichidagi, dinni himoyasi uchun mamlakatga olib kiradi. Va mamlakatni ikkiga bo'lib, yarmi xristian, yarmi musulmon qilib qo'yadi. Sharqiy Temurda shu ish bo'ldi. Sharqiy Temurni yarmini xristian qilishdi. Ochlik, yalang'och, kambag'al bo'lgan birodarlarimizni shunaqa qilib ikkiga bo'lishib, oxiri o'rtada janjal chiqarishib, mamlakatni bo'lib olishdi. Butun boshli davlatni bo'lib olishdi. Mana xavfli, xatarli taraflari bu. Boshlanishida ego va shohidlari muhabbatlashamiz deb boshlanadi, oxiri keyin qon to'kish bilan tugaydi. Shuning uchun siyosiy ma'noda ularga keskin to'siqlar qo'yilishligining sababi ham shu. Oqibatida siyosat bor. Orqasida pul bor, oqibatida siyosat bor. Ularni oldini olishimiz kerak. Furqat Jo'raqulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Savol: zakotni faqat roza vaqtida beraylikmi yoki boshqa vaqtda ham bersa bo'ladimi debdilar. Zakot o'zi faqat roza vaqtida beradi degan gap yo'q. Zakot qodir bo'lgan zahoti berish kerak, kechiktirmaslik kerak.
zakotni kechiktirish to'g'ri emas. Masalan deylik, ba'zi odam Muharramda zakotga qodir bo'ladi, ba'zi odam Shavvolda zakotga qodir bo'ladi, ba'zi odam Sha'bonda zakotga qodir bo'ladi. O'sha zakotga qodir bo'lgan oyida zakotni beraveradi, chunki kambag'allar ham faqat Ramazonda kambag'al emas-da. Muhtojlar ham faqat Ramazonda muhtoj emas-da. Musofirlar ham faqat Ramazonda musofir emas-da. Boshqa kunlarda ham ehtiyoj bor. Kechiktirishlikni xatarli tomonlari bor. Mol kechikib zakotni bermasdan Ramazongacha kutib tursangiz, zakotga ulgurmasdan insonning joni omonat ketib qolishi mumkin, zakot bermaganlik gunohi bilan ketib qoladi. Molni oldirib qo'yib kambag'al bo'lib qolishi mumkin, zakotni bermasdan turib qazoga duchor bo'ladi. Bunga o'xshagan ko'p omillar bor. Zakotni hatto ulamolar aytadiki, qodir bo'lib turib kechiktirgan odamning guvohligi qabul emas deydi ulamolar. Zakot qo'liga tushdi, imkoniyati bormi? Darrov berish kerak. Kechiktirsa guvohligi qabul bo'lmaydi deyishgan. Ramazonga to'g'ri, Ramazonga to'g'rilab qolib savobi ulug' bo'ladi deyishlik to'g'ridir. Ramazonda shunaqa holatdir, lekin savobi ulug' farzni amal qilishlik bilan bo'ladi. Kechiktirish bilan emas. Ramazongacha qodir bo'lsangiz, Ramazongacha ham bera verishingiz kerak. Zakot haqida savol beribdilar. Abdukarim degan birodarimiz, nisobga yetgan puldor odamda puldan tashqari yaylovda yuradigan 30 ta qo'y va bu yilgi 20 ta qo'zisi bor. Yana bitta sigir va 2 ta buzoq. Bulardan qanday zakot to'lanadi? Chorvani pulga chaqib zakot chiqarsa bo'ladimi yoki puldan pul chorvadan chorva beradim debdilar. Puldan pul beradi. Chorva agar dalada o'tlaydigan chorva bo'lsa, unga chorvadan beradi. Chunki chorva dalada o'tlasa, unda pulga chaqsa juda ko'p zakot berishga to'g'ri kelib qoladi. Chorvachilikka shariat ko'proq imkoniyat berishligini e'tiborga olib, chorvaga qiziqsin uchun chorvani zakotini kamroq qilib qo'ygan. O'sha 50 ta qo'ydan, ya'ni 40 ta qo'ydan bitta qo'y beradi. Puliga puldan beradi. Yakubu va Farzonaxon degan singlimiz aytibdilar. Shuncha ma'ruzalar qilas, lekin O'zbekistonda shu gaplaringiz inobatga olinmaydi-ku. Dinga erkinlik yo'q-ku, muftiylar, imomlar dinga xizmat qilmaydi-ku. Oddiy hijob, oddiy bir soqolga ruxsat bermagandan keyin nima keragilar bor sizlarni? Xalqga din erkinligini yaratib bera olmaganingizdan keyin qachongacha bu ko'zbo'yamachilikni davom ettirmoqchisizlar debdilar. Bu gapingiz biroz insof doirasida bo'lmadi. Biz shuncha ma'ruza qilamiz, shuncha ish qilamiz deb izdavo qilgan joyimiz yo'q bu bir. Ikkinchidan, soqolga, hijobga, ro'molga oddiy ko'chada yurgan odamlarda to'siq yo'q. Avval ham aytganmiz bu gapni, hozir ham aytamiz. Qonuniy asosda to'siq yo'q. Kimdir unga kelib noqonuniy harakat qilayotgan bo'lsa, ro'molingni yech, soqolingni ol deyotgan bo'lsa, u noqonuniy ish qilayotgan bo'ladi. O'zbekiston qonunlariga zid ish qilayotgan bo'ladi. Bu o'rinlarda qonunni o'zimiz talab qilishimiz kerak. Endi ish joylarida ro'molga qarshi chiqayotgan odamlar ham ish joylarining ichki tartibiga ko'ra aytayotgan bo'lsa, u ham noto'g'ri. U ham qonunga noto'g'ri. Konstitutsiyaga to'g'ri kelish kerak har qanday ichki tartib. Soqol ham shu. Bunga to'sqinlik yo'q. Endi
sizlarda nima kerakliklar bor deyapsiz. Sizga kerak emasmi turmiz to'ppa-to'g'ri? Uyimiz sizga ji kerakli odammiz biz. Bizdan ayrilmang demayapmiz. Biz o'zimiz oilamizga kerakmiz, yori do'st birodarlarimizga kerakmiz. Ya'ni kerak ma'nosi juda ularga manfaat beradigan ma'noda emas. Duo qilamiz, maslahatlashamiz, shu o'zimizni chevramiz bor. Sizga kerak bo'lmasak, bizning sahifamizga kirib charchab qolmang. Asabingizga ta'sir qiladi. Kelajagingizda bunday ishlardan so'rovga tutiladigan vaziyatga tushib qolmang, ya'ni qiyomat kunida so'ralishingiz mumkin. Nimaga bekordan bekorga menga bunaqa gaplarni yozib-yozyapsiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ta'rifotlar bilan aytganda, siz shubhadamisiz? Dindan, shariatdan shubhaga tushganmisiz? Xabbob ibn Arat radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib shikoyat qilgan. Haq bo'lsak, biz din haq yo'lda bo'lsak, nimaga biz g'alaba qilmaymiz? Nimaga biz doim mazlummiz? Nimaga bizga ruxsat yo'q? Nima uchun shunday xuddi sizga o'xshagan savollarni bergan? Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xabbobga qarab, "Ey Xabbob, shakdamisan?" deganlar. "Shubha qilyapsanmi?" deganlar. "Iymon keltirding, islom haq deb iymon keltirdikmi?" "Ha, keltirdik." "Bu din g'alaba qiladi. Shubhalanmang." "Rumol, hijob, satr avrat farzmi?" "Farz." "Shubhalanmang. Sizga ruxsat bermasa ham siz bunga menga ruxsat yo'q ekan-ku deb yechibormang." Shubha qilmang, g'alaba qozonasiz baribir. Aniq din g'alaba qozonadi. Dinning g'oyasi, ideologiyasi hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Biz aytayotgan gaplar shu. Biz rasmiy bir joyda borib turib, qo'limizda kelgan vaziyatda qanaqa to'sqinlik qilayotgan odam emasmiz biz. Biz aytayotgan gaplar shulardan iborat. Shakdamisiz? Shak qilmang. Shubhalanmang. Siz tanlagan din, siz tanlagan e'tiqod, siz tanlagan maslak haq bu. Doim g'alaba qiladi. Yuqorida hadisini aytdim buni. Oyat karima ham bor. Vallazi arsala rasulahu bil huda va dinil haqq li yuzhirahu ala din kulli walau karihal kafirun. Kofirlar yoqtirmasalar-da u zot bir rasulni jo'natdi. Bir din bilan jo'natdi li yuzhirahu ala din kulli. Li yuzhirahu ala din kulli. Barcha dinlardan g'olib qilish uchun dinni jo'natdi. Islom g'olib bo'ladi. Barcha dinlarning tepasidagi din bu. Shubhalanyapsizmi? Yakub va Farzona. Shubhadamisiz? Sizga kimdir to'siq qo'yayotgan bo'lsa, endi bo'ldi, tugadi hammasi deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xabbobga va'da berdilar. Bu din shunday g'alaba qiladiki, falon yerdan falon yergacha bir go'dakni boshiga savodda tilla bilan jo'natasan, bola balog'atga yetadi, boshidagi tillasi bir misqol kamaymaydi. Ya'ni adolat o'rnatadi bu din. Bu din islom adolat dini. Shubhalanmang, shubhalansangiz bunaqa o'zingizni shubhangizni oshkor qilib qo'ymang ko'pchilikning ichida. Biz yakka tartibdagi shaxslar emas, Alloh subhanahu va taoloning ummatimiz. Siz bir shaxs nomida Yakub va Farzona bo'lsangiz ham aslida ummatsiz siz. Sizni orqangizda ummat bor. Shubhalanmang. Dovduramang. Boshingizni sarak-sarak qilmang. To'g'ri yuring, ulamolar ko'rsatgan yo'ldan to'g'ri yuring. Musibatlar, imtihonlar, sinovlar hammaning boshida bor. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Ya Rasululloh, ayyul nasu ayyun nas ashaddu balaa deganlar. Odamlar ichida eng shiddatli, qattiq imtihonga kim ro'baro bo'ladi deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam al-anbiya deganlar. Summa al-amsal fa amsal deganlar. Undan keyin shularning yaqiniga e'tiqodi, tushunchasi shunga yaqin bo'lganlarning misolidek imtihon ham keladi deganlar. Imtihonimiz bor bizni dunyoda bor, shunaqa tazyiqlar, shunaqa to'sqinliklar ham bo'lishligi musulmon ekanligimizga, iymonimizning imtihoni uchun bor yer yuzida. Nimaga musulmonlarga tosh otyapsiz? Nimaga musulmonlarga, muftiyga, imomga tosh otyapsiz? Nimaga? Shak qilyapsizmi? Shubhadamisiz? Bunday qilmang. Inshaalloh bardam bo'ling.
ummatning tamsili, ummatning tamsilchisi bo'lishlikka harakat qiling. Muhabbat Ahmadjonova degan opamiz so'rayaptilar. Assalomu alaykum qoraka, umringiz uzoq bo'lsin. Savolim bor edi. Bolalarim so'rayapti, Yajuj Majujlar birinchi chiqadimi yoki Dajjolmi debdilar. Bu katta alomatlardan bittasi Yajuj Majuj, yana bittasi Dajjol. Dajjol avval chiqib, keyin Yajuj Majuj chiqadi. Yakubov Farzonaxon aytayaptilar, mahallada hokimiyatdan qarshi, Toshkentda bilmaysizlar, aralashmanglar debdilar. Yo'q, adashyapsiz menimcha. O'sha qarshi bo'lgan odamlarning nomini, familiyasi, imiya, ochisti va hammasini yozib oling. Qo'lingizda telefon bor, telefonga shunday suratga oling. Hech qachon qarshilik qila olmaydi. Qonunan qarshilik qila olmaydi. E'tiqod erkinligi bor hozir. Abdulloh Ahmedov degan birodarimiz familiyani o'zgartiribdilar. Oldin Abdulloh Abdulloh edilar menimcha. Ustoz, yana bir gapingizni tushuna olmayapman. Soqol qirish harom dedingiz, degandingiz. Keyin esa soqol diniy unsur emas dedingiz. Har kim xohlasa qo'yadi dedingiz. Bu ikki fikrni qanday jamlab tushuntirasiz debdilar? Tushunamiz debdilar. Siz hozir sanaganda ikkita emas, to'rtta fikr aytibordingiz. Soqolni fiqhi ijtihodi qirish haromligi to'g'risida fiqhi ijtihodlar bor. Sunnat deganlarga yoki yengilroq olgan mutaaxir ulamolardan ba'zilari mustahab amal deganlarga bu yengilroq. Lekin masalan biz vojibni olsak, vojib qirish harom deymiz. Qirish harom. Xo'p. Bu gapimizga hozir ham turibmiz, bundan keyin ham inshaalloh shu gapimizda turamiz. Endi soqol diniy unsur emas degani, soqol bilan musulmon musulmon emasga ajratilmaydi. Chunki soqolni dahriy ham qo'yishi mumkin. Soqol dinning unsurlaridan, ya'ni dinning rukunlaridan emas. Soqolni qirsa yoki soqolni olsa dindan chiqib ketmaydi odam. Gunohkor bo'lishi mumkin, vojibni tark qilgan bo'lishi mumkin. Boshqa mustahidlarning ijtihodiga ko'ra yengilroq bo'lishi mumkin. Lekin u soqol bilan bu musulmon, soqoli yo'q bu musulmon emas deyishga asos emas u. Unsur emas deganim sababi shu. Soqol qo'ydi, musulmon bo'ldi, soqolni olib tashladi, musulmon emas emas. Hindistonda qancha folbinlar bor, soqol qo'yib oladi. Yaqinda hajga ketyapmandan bittasini ushlashdi, nonni ichiga nashalarni, qora dorini olib ketyapti, soqol qo'yib olgan. Soqol emas dinning asl belgisi. O'sha ma'noda dinning unsuri mas dedik. Diniy unsur mas dedik. Ya'ni ko'chada soqol bilan yurgan odam diniy unsurda, diniy libosda yurgan hisoblanmaydi. Bitta ma'nosi ham shu. Xo'p, xohlagan qo'yadi, xohlagan qo'ymaydi degan gapni musulmonlarga aytmadik buni. Ya'ni musulmonlarga deganda soqol qo'yishlik mumkin emas deyatgan ba'zi odamlarga qarshi gapirdik. Nima uchun mumkin emas soqol qo'yish? Xohlagan qo'yib, xohlagan qo'ymayapti-ku dedik. Qo'ymayotgan odamlarga sen soqol qo'y deb majburlamaganimizdek, soqol qo'yayotgan odamlarga sen soqol qo'yma demasligimiz kerak dedik. Bu holatga qarab, vaqtga qarab, joyga qarab aytilgan gaplar. Buni jamlash sizga qolgan. Men ha deb jamlab bera urishim to'g'ri emas. Soqolni xohlagan qo'yadi. Xohlagan qo'yadi u. Bu soqolni xohlagan odam qo'yadi degan gap fiqhi gap emas bu. Voqealikdagi hodisani aytilayotgan gap. Yana ham soddaroq tushuntiray sizga. Voqealikda shu, xohlagan soqol qo'yibdi, xohlagan soqol qo'ymayapti. Shundoq ekan, soqol qo'yganga sen nimaga soqol qo'yibsan deyish
sakal koymaganga nimaga qo'ymayapsan deyish bilan bir xil. Unga aytmayapmiz, bunga tegmaylik degani u. Endi tushungandirsiz inshaalloh. Otabek Yusupov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Kecha Namanganda Abdul Hakim Qori rahimahulloh o'tdilar. Ularning haqlariga duo qilib qo'ying. Bunday go'zal taqvo egalari ko'paysin ilohim debdilar. Namanganda Abdul Hakim Qori degan bir tabarruk zot bor edilar. Bu zot Alloh rahmat qilsin, bizni ham ustozimiz Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohga ham duogo'y zotlardan bo'lganlar. Alloh taolo u kishini rahmatiga olgan bo'lsin, iymonlarini salomat qilsin, ortlaridan qolgan musibat zatalarga o'zi Alloh taolo sabr jamil bersin. Al musavvir uz degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Savolim: taroveh namoziga 2-chi rakatdan qo'shilgan odam imom bilan birga salom berib namozdan chiqadimi yoki turib 2-chi rakatni o'qib qo'yadimi debdilar. 2 rakatning 1-chi rakatiga yetib kela olmagan bo'lsa, imom salom bergandan keyin turib 2 rakat qilib to'ldirib qo'yadi. 1 rakatlik namoz yo'q. Qaysi namozga ham iqtido qilsangiz, vitrdan tashqari namozlarda, nafil namozlarda albatta juft qilib tugatib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Abdul Badal degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, biz oylikka ishlaymiz, zakot qanaqa qilib beramiz debdilar. Zakotni suhbatlarimizda batafsil yoritganmiz. Zakot kitoblaridan ham bir o'qing. Nisobga yetganingizdan berasiz, nisobga yetmasa bermaysiz. Fazliddin Yo'ldashev degan birodarimiz, namozdan keyin qo'l berib salomlashish bid'atmi debdilar. Holatini bid'at deganlar bor, lekin salomlashish to'g'risida bor. Namozdan keyin salomlashish umuman bor, namozdan keyin ham salomlashish bor. Sahobalarda salomlashishni afshis salama baynakum degan hadisidan olishib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalari yo'lda ketishayotgan paytida o'rtalaridan bitta tosh yo'lni bo'lsa, misol uchun yo'lda kelishyapti, bir tosh, katta tosh bor. U kishi u yoqdan o'tdi, bu kishi bu yoqdan o'tsa, yana ko'rishgan joylarida o'zi birga kelishyapti, yana salom berishardi. Salomni ifsho qilish, tarqatish sunnatda bor. Namozdan keyin, namozga kirib chiqqandan keyin salomlashish bor. Ibrohimjon Ilhomjon degan birodarimiz, assalomu alaykum qori aka, boya bir kishi Koreyada toplayotgan puldan ham zakot beriladimi deb yozgan edilar. Shunga biz ham Koreyada ishlaymiz, javob uchun oldindan rahmat aytdilar. Albatta, qayerda topsangiz ham zakot berasiz. Qayerda, dunyoning qaysi burchagida pul topsa, qo'lingizga mablag' tushsa berasiz. Berish o'zingiz yashagan yurtga berganingiz afzal. Topgan joyingizga emas, o'zingizning yaqinlaringizga, aka-ukalaringizdan, opa-singillaringizdan, qarindosh urug', ammo xola tog'alardan berish kerak, yaxshi bo'ladi. Yulduz Abdullayeva degan birodarimiz, opamiz yoki singlimiz aytyaptilar. Domla bitta xonadondan 2 kishi, ya'ni aka ham uka ham qo'y so'yib qurbonlik qilsa bo'laveradimi? Aka onasi bilan yashaydi, ukasi chet elda yashaydi. Pul jo'nataman, qurbonlik qiling desa, aka akang ham qiladi, bo'laverarmikin 2 kishi dedilar, mumkinmi domla dedilar. Albatta, qurbonlikka qodir bo'lsa, uyda 2 kishi qodir bo'lsa 2 kishi so'yadi. 10 kishi qodir bo'lsa 10 kishi so'yadi. Bitta xonadondan bitta qurbonlik degan gap yo'q.
qodir bo'lgan, balog'atga yetgan har bitta odam so'yadi. Ona qodir bo'lsa, ona o'zining nomidan so'yadi. Dada qodir bo'lsa, dada o'zining nomidan so'yadi. Aka qodir bo'lsa, aka o'zining nomidan, singil qodir bo'lsa, singil o'zining nomidan. Kim bo'lsa va kim qodir bo'lsa, o'zining mablag'i nisobga yetgan bo'lsa, qurbonlik so'yaveradi. Azamat Babaxanov degan birodarimiz, assalomu alaykum, Abdulmannob degan ism qo'ymoqchiman, bo'lajak farzandimga shu ismni qo'ysam bo'ladimi debdilar. Abdulmannob degan ism bo'lmaydi. O'zi Abdumanaf ismi bo'lgan, bu Manaf butning ismi, but. Unga sig'inishgan toshdan yasab, o'shani quli degan ma'noni ifoda qiladi. Abdulmannan desangiz bo'ladi. Abdulmannan minnat qiluvchi zotning, ne'mat egasining quli degan ma'nosi bor. Mandan Alloh subhanahu va taoloni ism sifatlaridan biri sifatida kelgan asarlarda. Lekin Abdulmannob bo'lmaydi. Jamshid Ziyovuddinov degan birodarimiz, assalomu alaykum abror aka, men ertaga saharlikdan keyin safarga ketayotgandim. Boradigan davlatim bilan bizni davlat 2 soat farq qiladi. Iftorlikni qaysi soatga qarab qilaman? Oldindan rahmat deyaptilar. Borgan joyingizda bo'lgan vaqtga qarab qilasiz. Turgan joyingizda kirsa, o'sha turgan joyingizga ko'ra iftorlik qilasiz. Ziyovuddin Muzaffarov birodarimiz, Ramazondan keyin tutiladigan 6 kunlik o'sha Shavvol ro'zani qazosi, o'zi qazo niyyati tutsa bo'ladimi? Shunga o'sha 6 kunlik nafil ro'zani savobiga umid qilsa bo'ladimi debdilar. Albatta bo'ladi, lekin Shavvolni ilk 6 kunligiga xoslash yo'q. Shavvolda ilk 6 kunligida tutsa ham bo'ladi. Umuman Shavvolni ichida 6 kun tutsa bo'laveradi. Shavvolda o'sha 6 kun tutib qo'yishlik yil 12 oy ro'za tutganlik savobini beradi. Qazolarni niyyati qazo deb niyyat qilinadi. Nafillar uni ichiga kirib ketishi mumkin. Samir Azamov degan birodarimiz, Hazrat Shiyalarning 12 imomi o'zlarining davrlarida katta imomlardan bo'lishganmi? Misol uchun xuddi Imom Abu Hanifa deydilar. Albatta, Imom Abu Hanifadan ham maqomda baland imomlar bor. O'sha Shiyalarning 12 imomi deb zikr qilingan. O'sha imomlardan ba'zilari xilofatga kelishi to'g'risida Abu Hanifa o'zlari qattiq harakat qilganlar, siyosiy qarashlari shunaqa bo'lgan. Ular Shiya bo'lmagan. Ular sanayotgan 12 imom Shiya bo'lishmagan. Ahli bayt bo'lishgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zurriyotlaridan, Hazrati Alining zurriyotlaridan bo'lishgan. Ularni keyinchalik tarafkashlik sifatida Shiyalar o'zlariga imom qilishib, boshqalarni haqoratga o'tib ketishgan. U imomlarning barchalari ahli taqvo, dini diyonatda ahli sunna va jamoa ulamolari ularni har doim e'tiborga, e'tirofga oladigan zotlar bo'lishgan. Ularga hech qanaqangi tanqid yo'q ahli sunnaning tarafidan. Nigmatulla Fathullayev degan birodarimiz, assalomu alaykum qora aka, ayol erga tegsa farzandlari bilan qiz farzandi uyda qolish kerakmi? O'gay qizga o'gay otani nikohi halolmi? Savolim noto'g'ri bo'lsa uzr debdilar. Birinchi savolingiz, ya'ni ayol farzandi bilan keldi, misol uchun o'g'il farzandi bilan keldi, yangi qolgan turmushida qiz farzandi bor, ular boshqa, onasi boshqa, buni onasi boshqa, otasi boshqa. U ikkalasi bir-biriga nomahram bo'ladi. Mahram bo'lmaydi. Endi o'gay qizga o'gay ota nikohi yurmaydi, modomiki uning onasi bilan xilvati sahiha yoki duxul qilgan bo'lsa. Er-xotinlik munosabatga kirishgan bo'lsa, uning qizi bunga abadiy nikoh harom bo'ladi. Agar duxul qilmagan bo'lsa, u qizni
olishi mumkin, chunki ayolga qo'lini tekkizmadi, xilvat sahiha bo'lmadi, uning qizi bunga halol bo'laveradi. U ota hisoblanmaydi, chunki uni olgani yo'q, nikohida emas. Shunaqa hisob bo'ladi. Tabanni oyatlarida buni alohida to'xtalgan. Allohumma sayyiban nafi'a. Yomg'ir biroz yana kuchayapti. Oxirgi savolimizni o'qisak, nima deysizlar? Necha bo'ldi soat o'zi? Oxirgi savolni o'qisak, 1 soatga borib qopti. Biroz yomg'ir tezlashyapti. Oxirgi savol desak, savol chiqmayapti. Bahodir Ko'chakov degan birodarimiz: "Ustoz, Chexiyada arablar masjidi bor. U yerda imom paypoqqa mahs tortib namoz o'qiydi. Ularga iqtido qilib o'qiyapmiz. Bizni mazhabda mumkin emas. Biz nima qilaylik? O'qiyveramizmi yoki o'qimaylikmi? Rahmat ustoz, oldindan javobingiz rahmat" debdilar. Oddiy paypoqqa mahs tortishlik birorta mazhabda ruxsat emas. Oddiy biz kiyib yurgan paypoqlarga mashq tortishlik hech bir mazhabda ruxsat emas. Kimda kim bunga mashq tortib namoz o'qiyotgan bo'lsa, unga iqtido durust emas. Boshqa mazhablarga iqtido durust, Shofiy mazhabidagi odamlarga iqtido durust, Malikiy mazhabiga durust, Hanbaliyga durust, ular Hanafiylarga iqtido qilsa durust joiz bo'laveradi, lekin paypoqqa mashq tortishlik mazhab masalasi emas. Bu botil gap. Javrabga mahs tortishlik hadislarda, rivoyatlarda kelgan, u javrabning shartlari biz kiyib yurgan paypoqlarga mos kelmaydi. Oddiy paypoqqa mahs tortayotgan odamlarga iqtido qilib o'qilgan namoz qaytadan o'qiladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga hidoyatini bardavom qilsin. Tutayotgan ro'zalarimizga Alloh taolo ulkan ajrlar bersin, ikki xursandchiligini jamlasin. Dunyoda iftor xursandchiligi, oxiratda jannat xursandchiligi deya Xudo taolo bizlarga nasib qilsin. Rayyon nomli eshikdan jamoa jamoa bo'lib, zumar zumar bo'lib kirishimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi yordam bersin. Vafot topgan ulamolarimiz Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Ko'p insonlar dunyoda hozir musibatda turgan odamlar bor. Alloh taolo musibatlarini yengil qilsin. Ba'zi jinoyat qilib qo'yib, gunoh, zino ishlarini qilib qo'yib pushaymon qilib yurgan odamlar bor. Alloh taolo pushaymonliklarini muborak qilsin. Qilgan gunohlariga tavba qilishlik fursatini o'zi ato qilsin. Ota-onalarimizni umrlarini uzoq, tanijonlarini sog' qilsin, ibodatlarini qabul qilsin. O'tib ketganlarni rahmatiga olgan bo'lsin. Musofirda yurgan samimiy musulmon do'st birodarlarimiz bor. Alloh taolo ularni safarlarini bexatar qilsin. O'zi doim yordamchi bo'lsin. Ulkan g'animatlar bilan ahllariga qaytib kelishlarida Alloh taolo o'zi ko'makdosh bo'lsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.